Savol shunday. Qur'onni arab tilida o'qiganingizda, uni turli xil talqin qilish mumkin. Xuddi shu so'zni turli yo'llar bilan o'qish mumkin, bu uning ma'nosini va ilohiyotshunoslik va ta'limotni o'zgartiradi. 30 ta rasmiy Qur'on, arabcha Qur'onlar orasida taxminan 100 mingta shunday farq bor. Xo'sh, lekin to'xtangchi, chunki odamlar nima deyishadi. Va ehtimol ular buni birinchi marta eshitishmoqda. 30 xil Qur'onmi? Dr. Smith, nima haqida gapiryapsiz? Odamlar nima deb o'ylashlarini bilaman. To'xtang, 30 xil Qur'on dedingizmi? Qur'on abadiydir. U o'zgarmagan. U 1400 yildan beri o'zgartirilmagan. Musulmonlarning fikricha, faqat bitta Qur'on bor. Va siz yo'q deyapsiz. Nima haqida gapiryapsiz? Mana bu ikki Qur'onga qarang. Xo'pmi? Ikkalasi ham Qur'on. Ular bir-biriga o'xshamaydi. Ularning yoshi 1000 yildan oshgan, bu ikkisi. Albatta, kitoblarning o'zi emas. Bu kitob Larsh Qur'oni nomi bilan mashhur. Bu Hafs nomi bilan mashhur. Menda shunga o'xshash yana 5 tasi bor. Yana 5 tasi bor. Kechirasiz. 1, 2, 3. Menda yana 7 ta bor. 30 xildagi Qur'on bor. Siz ularni shunchaki sotib olishingiz mumkin. Siz ularni bugun onlayn sotib olishingiz mumkin. Bu ikki Qur'onda 5000 xil so'z, ya'ni 5000 xil oyat, ya'ni 5000 xil ma'no mavjud. Va bular odamlar aytganidek, shunchaki turli xil unli talaffuzlar emas. Aslida ular turli xil kontekstual matnlar, turli xil talaffuzlarga ega, bu ma'noni tubdan o'zgartiradi. Muammo shunda. Va u ochiq edi. Xo'sh, men uni ochiq deb aytmagan bo'lar edim, lekin u hamkasbim Xatun Tosh tufayli mashhur bo'ldi. Va u bilan men buni 2016-yilda Londondagi ma'ruzachilar burchagida namoyish etdik. Va u butun dunyoga tarqaldi. Ma'ruzachilar burchagining go'zalligi ham shunda. Chunki 2016-yilga kelib bizda smartfonlar bor edi, ular yordamida biz nima qilayotganimizni suratga olishimiz mumkin edi, keyin uni internetga joylashtirishimiz mumkin edi. Xuddi siz hozir qilayotganingizdek. U butun dunyoga tarqaldi. Va ehtimol musulmon dunyosidagi eng mashhur youtuberlardan biri bo'lgan Muhammad Hijob bizni kuzatib turardi. U olomon orasida edi, bizni suratga oldi, keyin olomon orasidan chiqib. Hamma mening oldimga kelsin, ular sizga ko'rsatayotgan narsalarga qaramang. Ular nima deyayotganiga quloq solmang. Men sizga nima ekanligini tushuntirib beraman. Bu qiroat deb ataladi. Bu 2016-yilda edi. 4 yil o'tgach, u biz buni ko'rsatganimizni bilmas edi. Va uni qanday himoya qilishni ham bilmas edi. Shunday qilib, u borib, hozir qilayotgan ishimiz kabi, YouTube'da go'yo shaxsiy intervyu berdi. Va u bu haqda Dallaslik, Texas shtatidan bo'lgan doktor Yasir Qodiydan so'radi. Qiroat bo'yicha jahon mutaxassisi, chunki u bu mavzu bo'yicha doktorlik dissertatsiyasini himoya qilgan. U qo'lini shunday uzatib dedi: "Mana toza mushaf, mana bosh qog'oz. Qaysi qiroat, qaysi Qur'on osmonda edi? Muhammadga qaysi Qur'on nozil qilingan? Bu Hafsnimi yoki Varshnimi?" U hatto gapini tugatishga ham ulgurmadi, Yasir Qodiy unga gapirishni taqiqlab qo'ydi. "Menga bu savolni bermang. Kamerani o'chiring. Biz bu haqda omma oldida muhokama qilmaymiz. Bu so'nggi 1000 yil ichida musulmon olimlari uchun eng qiyin savol bo'lib kelgan. Chunki ular qayerdan kelgan? Menda 9 tasi bor. Bu yerda 2 tasi. 30 ta rasmiy versiyani qayerdan oldingiz? Va esingizda bo'lsin, 10-asrda 700 ta bo'lgan. Ularni qisqartirish uchun biroz vaqt kerak bo'lgan. Ulardan 7 tasi 10-asrda Ibn Mujohib ismli odam tomonidan yozilgan. Yana 14 tasi 12-asrda Shattabi ismli odam tomonidan qo'shilgan. Va keyin 15-asrda 1429-yilda Al-Jazari tomonidan yana 9 tasi qo'shilgan. Shunday qilib, 700 tadan qo'shish yoki kamaytirishning 3 xil bosqichi uni 30 tagacha Qur'onga tushirdi. 6 ta turli shaharlarda odamlar tomonidan yozilgan 30 ta turli arabcha Qur'ondan 2 tasi bir xil emas edi. Ular hatto o'xshashliklarini tekshirish uchun birorta ham sahifani ochishmagan yoki ko'rib ham chiqishmagan. Ular bunga ahamiyat berishmadi, chunki ular o'quvchilarining Qur'onni yod olishlarini xohlashdi. Va shuning uchun ham so'nggi 1200 yil ichida ularning soni ko'paydi. Shunday qilib,
1924-yilgacha 30 xil Qur'on mavjud bo'lgan. Qohirada maktablarda standartlashtirilgan testlarni o'tkazish imkoniyati yo'q edi. Shuning uchun ulardan faqat bittasini tanlash uchun boshqa universitet, Al-Ashhar universitetidan Muhammad al-Haddod ismli musulmon olimiga murojaat qilishdi. Va u buni tanladi. Hafs, u buni tanladi. Ya'ni buni. Bu 1924-yilda edi. Bu taxminan 100 yil oldin edi. 1924-yil. Ushbu matn faqat Qohira uchun rasmiy Qur'on sifatida tanlandi. Keyin u 7 marta qayta ko'rib chiqildi, chunki unda ko'plab grammatik xatolar va shunga o'xshash xatolar aniqlangan. Va nihoyat 1936-yilda ular uni butun Misr uchun rasmiylashtirdilar, lekin faqat Misr mamlakati uchun. Lekin bu juda muvaffaqiyatli bo'ldi, chunki endi ularda bitta Qur'on bor edi, uni barcha talabalar yodlashlari va undan standartlashtirilgan testlardan o'tishlari mumkin edi. Shunday qilib, 1985-yilda Saudiya Arabistoni buning Misr uchun qanchalik muvaffaqiyatli bo'lganini ko'rib, bu Qur'onni butun dunyo uchun rasmiy Qur'onga aylantirdi. Demak, biz siz allaqachon tirik bo'lgan vaqt haqida gapiryapmiz. 1985-yilda. Shunday emasmi, Frank? Ha, men Qur'ondan kattamanmi? Siz rasmiy Qur'ondan kattasiz. Mana, bu sizda qarilik hissini uyg'otmaydimi? Musulmonlar uchun buni eshitish qanchalik yoqimsiz ekanligini tushunyapsizmi? Shunday qilib, musulmonlar, jumladan, Yosir Qodining o'ziga ham bu haqda aytilganda, u gapira boshladi va siz buni videoda qayta ko'rishingiz mumkin. Birorta ham so'z, bironta ham harf yo'q. Bu farq qiladi. Barcha Qur'onlar bir xil. Ular shunday gapirishga majbur, chunki ularning fikricha, bu abadiydir. Va nafaqat bu, balki Qur'onning o'zi ham shunday deydi. 10-bob, 15-oyat. Qaysi Qur'onda bu aytilgan? Ularning barchasi shunday deyishadi. Bu oyat shubhasizdir, chunki u barcha 30 ta Qur'onda bir xil. Tushundim. 10-bob, 15-oyat va 18-bob, 27-oyat. Har bir Qur'onda shunday deyilgan. Allohning kalomi o'zgarmaydi. Har bir Qur'onning 15-bobi, 9-oyatida Alloh Qur'onni o'zgarishlardan saqlab qolishi aytilgan. Va 85-bobning 21 va 22-oyatlarida shunday deyilgan. Chunki Qur'on himoyalangan lavhadir. Bu uning abadiy lavha ekanligini anglatadi. Agar u abadiy bo'lsa, unda inson uni qanday o'zgartirishi mumkin? Demak, ular buni aytishga majbur bo'lganliklarini ko'rishingiz mumkin, chunki Qur'onda bunday bayonotlar mavjud. Va Yasir Qodi buni qayta takrorladi. Va to'satdan Muhammad hijob paydo bo'ladi. Frank, siz bu savolga qanday javob berardingiz? U bunga qanday javob berishni bilmasdi. Va 28 daqiqa davomida hazillashmayapman, u o'sha mavzuga qaytib, kechirim so'rashga, tushuntirishga harakat qildi. U unga qarab dedi: "Mana, bu gap. Men sendan boshqa dunyoda yashayman, Muhammad hijob. Men akademikman. Men Yel universitetida o'qiganman. Men qizil chiziqlar bo'lmagan dunyoda yashayman. Siz ma'lum qizil chiziqlar bo'lgan dunyoda yashaysiz. Qur'on haqida so'rashning iloji bo'lmagan ba'zi narsalar bor. Va biz bu chiziqdan o'tmaymiz. Va bu shunday savollardan biri. Qur'on haqida bu savolni bera olmaysiz.